Keyin zo'r rahmat sizlar uchun. Farg'ona moshina bozoridan chiqarganlarimizni ko'rdinglar, akalar. Hozir mana Qo'qon moshina bozoriga kelganmiz. Labolarni oldik akalarimiz uchun, labolarni oldik. Kimga Damas, Matiz, Tico kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Bitta sizlarga labolardan akamizdan ko'rsatdik boshida. Ana shularda 34, 35 ta labolar bor. Yangisi shu справка chiqadiganlardan aloqaga chiqib, sog' salomatlikda ko'rishguncha xayr, akalar. Ha, layk, подписка ni ayamasdan bosib tursanglar, videoni chiqarishda biz ham ayamasdan chiqaraveramiz, akalar. Layk, подписка, sog' salomatlikda ko'rishguncha o'zlaringni asrashda davom etinglar, akalar. Aziz, счёт справка chiqadigan labo so'ragan akalarimiz uchun ko'ringlar, akalar. Чехол, полик, magnitofon, yurgan 0 пробег bo'ladi, akalar. Домкрат, ключ и mashina шумка bo'ladi. Шумка bo'ladi. Tunukalarni qilib qo'yishgan, ballon bor. Запаска gaz balloni bor mashinani. Aziz obunachilar, har doim bilasizlar, shu справка ni olaman Labodan. Bugun boshqacha, sal boshqacharoq narx qo'yamiz. Gaplashib ma'lum. Gaz ballon qo'yilgan, и шумка, чехол, полик qilingan. Qancha deyapsiz? 2000 puli borga 1 yilga, 2 yilga, 3 yilga beradi. 1 yilga 2000 qo'shiladi. Bir yilga 2000 qo'shiladi. Oyma 2 oyga yilda to'lashga. Oyma oyga to'lashga bo'ladi. Halol nasiya savdo bo'ladi. Halol narsa savdo bo'ladi. Ha. Bank aralashmaydi. Naqd pulgachi? Naqd pulga oxirida 8400 beryapmiz. Oxiri 8400, aziz obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Zavod holati esa o'zini narxi 97 million. Ha, 97 million, akalar. Bunga hozir Счёт справка. Tunuka qilingan. И ichlarini ham ko'rinadi, чехол, полик. Yangi mashinada hech bo'lasi bo'lmaydi. Hech balosi yo'q. Gazi ham bo'lmaydi. Aloqaga chiqinglar, akalar, kelishtirib berishadi. Ana nomerlarni ko'ring. Aziz obunachilar, bu nomerlarga aloqaga chiqinglar, akalar, kelishtirib berishadi. Aziz obunachilar, 2011-yil samosval Labo so'ragan akalarimiz uchun anchadan beri so'rashyapti turuvdi. И gaz ballon mashina. Bu nechta tonna ko'taradi? 1,5 tonna ko'taradi. 1,5 tonna ko'taradi. Sekinroq videoga. Aziz obunachilar, tunuka qilingan, ballonlar yaxshi holatda, yangi holatda turibdi ekan. Задний мост, motor, коробка, Yaxshi. Ходовой. Yo'q. Задний мост dachi? Ovoz yo'q. Ovoz yo'q. Ko'taradiganlar zo'r ekan. Aziz obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Ko'rishlaring uchun mashinalar ichlarini ham нормальный qilib qo'yibsiz, tog'a. Краска si qanaqa? Moshina шумка bo'lgan. Damazdan yasalgan. Qancha deyapsiz? 5,5. 5,5 ming naqd puli bor. Kami bor. 5000 naqd pul bor, chiqsinmi, tog'a? Chiqaveradi 5000. Chiqaveradi, variant bank barka. Yo'q, naqd kerak. Faqat naqdga. 91lik 153 10 45. Nomerlarga murojaat qilishlar, akalar. Kelishtirib berishadi. Yem berasizmi? Keyin 2 yil qo'ygan. Qayerda mashinasi edi? Qo'qonni mashinasi ekan, aziz obunachilar. Aloqaga chiqaverasizlar. Aziz obunachilar, 2015-yil, 2005-yil mashina, тент i bor. И gazi bor mashinani, ballonlari yaxshi holatda turibdi, tumbalari bor. Magnitofon, ichlarini ham ko'rsangiz, akalar, yaxshi holatda turibdi. Aka, задний мост, motor, коробка si yaxshimi? Qancha deyapsiz? 4000? 4000dan kam bor, aziz obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Variant bank barda. Yo'q, naqd pul. Naqd pulga. Sal tushmaysizmi? Kelishamiz endi. Kelishsa bo'ladi. Kelishamiz. Yem berasizmi? Bo'ladi. Qayerda mashinasi edi? 5,5. Nomer. 94lik 889 03 98. Nomerlarga murojaat qilinglar, kelishtirib berishadi. Aziz obunachilar, 2001-yil Labo ko'rishlar mumkin, akalar. Ballonlar yaxshi holatda turibdi. Mashina, чехол, пулик, Hamma yoq bor. Spidometr ishlaydi. Spidometr ishlaydi. Captiva рычаг ekan, azizlar, пулик qo'yishdi pastiga. Damazdan yasalgan Labo, gazi bor mashinani. Ha, daklik chetda bitammi? Ha, bitta chetda bitta. Mana tepasini olib qo'y buni. Tentgacha ruxsati bor. Hamma hujjat bo'laveradi. Tog'a, qancha deb turadingiz? 3300 deyapmiz. 3000 naqd pul bor sizmi, tog'a? Ha, 3000 naqd pulga berib yuboradi. 3000 naqd pulga beriladi, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. 91lik 286 40 11. Nomerlarga murojaat qilinglar, akalar, kelishtirib berishadi. Aziz obunachilar, 2006-yil Damazdan yasalgan Labo. И чехол, tomlarni пулик, magnitofon yurgani shumi, undan ko'p bo'lib ketgan bular yurgani. Yo'q. 597 ming. Mana shumi yurgani. Aziz obunachilar, 2006-yil Damaz Laboni spidometr ishlayapti. Hayron bo'laverasizlar. Motor moskarovkasi zo'r. Tumbalar yasab qo'yibsiz. Mashina yaqinda yasalib chekilgan mashina emas. Mashinaning gazi bor. To qancha deyapsiz? Qancha deyapsiz? 4700. 4700, 4000 naqd pul bor chiqsinmi, tog'a yo? Yo'q, 4000. Tepasida bittam. Aziz obunachilar, uni tepasida bitta ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Qancha arzon bersangiz, tog'a, haligi mashinani sotilishi shuncha tez bo'ladi-da. Ani effekt bo'lsin deyapman, tog'a, sizga. Ha, endi men Sotolmasda men. dehqonsiz. Ha, dehqonman. Shuni so'rab qo'yapman, tog'a. Ha, Qiynalib hali nima qilmang. Narxini Sindirib tashlasammi? Ha. Menga unaqa Gem emas. beraman deysizmi? Gem beriladi. Qaysi mashinasi edi? Mashina Dubaydaniki. Nomeringizni aytib qo'ying. Nomerdimi? Aha. 50lik Ha. 104 99 78. Nomerlarga murojaat qilinglar, kelishtirib berishadi. Aziz obunachilar, 2006-yil Labo ko'rishlaringiz mumkin. Damas Labo yasalgan, и чехол, пулик bar. Bitta magnitofon yo'q ekan xolosda, aka. Nimalar qilib qo'yishgan, tumbalar qilib qo'yishgan, tunuka qilib qo'yishgan mashinani. Ballonlari o'rtacha holatda turibdi. Mashinani gazi bor. Akalar. Ha, qancha deyapsiz? Qancha deyapsiz? Gem berasizmi? Katta mashinasi edi. 4000 naqd pul bor chiqsinmi, aka? Aloqaga chiqarasizlar, akalar. Nomeringizni aytib qo'ying. 90 366 13 18. Nomerlarga murojaat qilinglar, akalar, kelishtirib berishadi. Hamma Aziz obunachilar. Monitorlari. Ko'ringlar, hozir Damazni qichig'idan so'ragan akalarimiz uchun qichig'idan ko'rsatamiz. Ha, archa ballonlar qo'yib qo'yilgan, tunuka qilingan. Endi bitta ichiga baho berib qo'yasizlar. Punti bor mashinani, и yurgani shumi? Shu. 69 yurgan, akalar. Ha, bag'lardan ko'rsatib turing, bag'ga o'tsak, televizor bor ekan bitta, monitor. Monitor. Ha, mashinani punti bor. Originalmi punt? Original punt. Gazi bor, benzinga yuradi. Gazi Propanda. propan, keyin benzin, aziz obunachilar, aloqaga chiqarasizlar. Ha, sizlar uchun чёткий variant bu. Aloqaga chiqinglar, akalar. Pulini qancha deyapsiz? Pulini qancha deyapsiz, o? 7500. 7000, 7 Bunday kami bor. 7000 naqd pul bor chiqsinmi? Ha, yo'q. Qancha chiqsin? 7300. 7300 naqd pul bor chiqsinmi? Aloqaga chiqasizlar, akalar. Gem berasizmi? Yo'q. Afarminami? Ha, gen ham beraveraman. Qayerda mashinasi edi? Farg'onaniki. Farg'ona mashinasi ekan. Nomeringizni aytib qo'ying. 33lik 393 06 99. Nomerlarga murojaat qilinglar, kelishtirib berishadi. Aziz obunachilar, yuk mashina so'ragan akalarimiz uchun, yuk mashinani ko'taradigandan so'ragan akalarimiz uchun ko'taradigandan bor. Ha, mashina шумка bo'lganmi eshiklari? Чехол, bar, и magnitofon. Evakuo polilar tashalgan akalar. Ballonlar yangi holatda turibdi. Samosvallar bor. Motor, ходовой korobkasi yaxshimi aka? Zo'r, zo'r. Mostacha ovoz bor. Mostda gulxoy ovoz bor. Ha, bor, bor. Aziz aloqaga chiqarasizlar. Bortlar hammasi yasalgan. Bortlar yasalgan. Ha. Zo'r odamda. Aha. Qimmatdan yasalgan. Ha, stenkasi qalin to'g'rilar yasalgan. Gazi bor mashina. Tog' qancha deysiz? Ha? Tentga ruxsat bor? Ha, bort tentga dokument. Qancha gaz bu? Ha, buni 5,5 dan cho'zib beramiz. 5,5 dan cho'tib beriladi akalar. Variant bank barcha. Yo'q, pushtirga. Ishtirga. Tentiga nimasi bor ruxsat? Qaysini? Aziz haliginda olganim mana laboni ham, yonday oqni ham tentga ruxsat bor. Aloqaga chiqarasizlar. Buni ham tentga ruxsati bor ekan akalar. Kraskasi endi bulardi, haligindaqa sepilgan bo'ladi, baribir родной bo'lmaydi akalar. Sepilganda ham chiroyli qilib ko'zga yoqadigan rangdan sepib qo'yishibdi. Ramalari, kabinalar damasini tez nima, labi qo'yilganda kuzib almashgan. Ha, kuzib almashgan mashina. Ha. Bo'ldi. Nomer Laboni ramasini qo'yganmiz. Labon emas. To'xt. Puli 5,5 ming o'tib beramiz. Telefon nomerimiz 94 055 91 21. Nomerlarga murojaat qilinglar akalar. 5000 naqd pul bor chiqsinmi tog'a? Endi bir ha, telefonlashib nima qilamiz xudo xohlasa. Telefonlashib nima gaplashsa bo'ladi. Naqd pulga. Aloqaga chiqarasizlar akalar. Aziz obunachilar, jonlar bilan zerikkanlar uchun karaskalar bu. Ko'ringlar akalar. Kraskasi qanaqa? Bitta yili necha dedingiz? 2005-yil aziz obunachilar, ko'rishlaringiz mumkin. Chexol poligi bor, magnitofon, karaska mashina. Konditsioner bo'ladi, karaska. Ishlaydimi konditsioner? Konditsioner ishlaydi. Ko'rishlaringiz mumkin, rezinka tashlab qo'yishibdi, tunuka qilib qo'yishgan. Qani aka? Bu kichkina tumbacha, balon. Men borib damasdan gaplashaman-da. Propandan mashina. Qayerda metan? Metan mana degan o'rashlar. Zapaskasi ham bor ekan. Qancha deyapsiz aka? 4000 naqd pul bor chiqsinmi? 42 ga chiqadi. Aka 4000 ga bering, obunachilar bir mazza qilsin mana shu karaskiga. Narxga chiqadi. Narxga chiqaversin aziz. Variant bank barcha. Mana shu aytgan pulingizga. Faqat naqd pul. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Nomeringizni aytib qo'ying. 90 366 22 88. Nomerlarga murojaat qiling akalar. Gem berasizmi? Faqat aparangni qo'la. Aloqaga chiqaveringlar akalar, kelishtirib berishadi.